Xullas, qimmatroq klient kelib qoldi. Turing bu yerdan. Qimmatroq klient kelib qoldi, domla. Hozir bu yerga odam kelib qoldi. Odam kelib qoldi, man yig'ishtirishim kerak emas. Заказ olib qo'yganmiz. Ovqatingizni tabib qilib beramiz, xohlasangiz. Tushunasizmi? Bu yerdan turing tezroq. Oshpaz bizga заказ qilib kelish kerak. Shundoq kelsangiz bo'lmaydi. Men заказ qilganman-ku, ovqatlar yaxshiligi uchun kelgandim men, joyiga qo'y, jinnimisan? Nima deyapsiz? Поднос bilan yeysan, baro. Nima deyapsiz? Mana shu Joyiga men pulni to'laganman. Pulni to'lashingizda emas gap. Gap pulni to'lashingizda emas. Qani, ko'ruvchi bitta. Ko'ri, qani ko'ruvchi bitta. Urolmayman. Urolmaysiz. Yo'qolmoqchi, basharing bitib qo'yaman, baro. Bering menga, domla. Hazillashmang, bering. O'tira qoling bu yerdan. Ha? Diqqat ber. Ovqatini men qancha yo'ldan bosib keldim. Jinnimisan sen? Hazillashamiz, u yerda kamera bor. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Joylarimiz juda ham ko'p. Aniq yeysan. Joylarimiz juda ham ko'p. Bemalol.